Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum aziz muxlislar. Xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvning. Backstage'ning ashaddiy muxlislari. Bugungi mavzuyimiz, bugungi mavzu giveaway bo'ladi o'rtoqlar. Ketdik. Xafa bo'lish yo'q backstage. Xafa bo'lish yo'q, mana boshlandi. Bugun birinchi kun. Kayfiyatlar a'lo darajada. Mana shunaqa ko'taringa yaxshi kayfiyatda bizani ko'rishda davom etinglar o'rtoqlar. Bizga podpiska qilinglar, kolokolchik bosinglar, hammasi zo'r bo'ladi. Azizlar, bugungi mehmonimiz biz yoshligimizda emas, balog'at yoshimizga kelganimizda mazza qilib eshitgan shularimiz bor. Shulardan bittasi bugungi mehmonimiz Otabek Mutalxo'jayev. Bunaqa profilni bo'lakmi bu? Ham operator, ham zukavi, kafe koordinator. Shopper. Shopper. Ha, qale. Assalomu alaykum. Zo'r ekan. Joydami? Keyingi haftada yana o'zim boq beraman, aka. Naqa mazza qildim. Bo'lding bir marta. Yog'iz pulli ekan. Bo'ldi, yopaldi deyveriz, aka. Mazza bo'ldi, aka. Dilshod Ergashev, xafa bo'lish yo'q boshlovchisi. Backstage eng sevimli boshlovchisi Davronbek Muhiddinov. Mana! Rahmat. Yaxshimisizlar? Kayfiyat yaxshimi? Qara bu Buxoro, qara bu mazaligini, qara Buxoro. Gapirmang. Havo yaxshi bo'yapti. Zo'r bo'ldi. Aylanishli havo bo'yapti, lekin biz baribir syomkadamiz. Ya mana joyini aylanaveribdi joyda. Normal. Joyda aylanib zerikib ketdim. Kishi bilan joyimda aylandim degan. Sak production'ga kelganimdan beri joyimda aylanyapman. Ab kelsam o'zingiz ko'rasiz. Ya, rahmat. O'zingiz qalay? Charchamayapsizmi? Aktyorlarni tushuntirayotganingni ko'rdim. Tushuntirdim aktyorlarga. Hozir o'ljamiz ham yo'lga chiqibdilar. Bugun birinchi kun o'rtoqlar. Bugun birinchi kun. Xudo xolisa. Xudo sabr bersin, yaxshi kayfiyat. Bugun ko'ndirib olishimiz kerak. Biz ssenariyimiz bo'yicha juda uzoq cho'ziladigan. Bu narsa blogerlarga, mana hozir aktyorlarga bog'liqda, to'g'rimi? Ha. Aytib qo'y, urama agar ishontirmasa. Bo'yniga. Shapat. Qalaysiz? Sizlar aktyormisizlar yo? Yo, o'zi SMM chiqma yoki aktyormisizlar? Ijodingizga omad, charchan. Lekin sizlarga ham bog'liqda, lekin mana shu hozir kelayotgan anaqamiz главный героyimiz ishonish kerak o'rtoqlar. Rishod tushuntirdi sizlarga? Birinchi marta menimcha syomkada. Undan oldin tushganmisizlar? Serialda, kinoda, klipda, reklamada. Ha, maladez, maladez, charchamanglar, charchamanglar. Zor ekan, qanaqasiz? Zo'r bo'lgan. Yaxshi. Mana
spot in that regular suit. Take one out when the other's not looking. Шонч помадан ондан. Йок, онда хурматда ўзи бўлди, да, масалан, гип қилганда чиқишда бизга. Охир оқибат финалгача бўлишманди, биз одамдан олди ёлғонч ўп қолдик, ўзи ўп қолди, шонсми. Улардан ховат олган, уларнинг иши ўзи бўлди. Ах, where did he come from? Patience, let it wait for a clear shot. Oke, sağ ol bo'ling. Rahmat shohor aka. Xursandmiz tanishganimizga. Sağ bo'linglar. Hold up. It's more cover if we go around. 4 tangos inside. Don't even think about it. О, ассалому алейкум, Нодир ака, как вы? Хорошо. Начинаемся. Алло, уже. Бу Нодир ака, бизни, бу скетч-шоу авторы, хафа бўлиш йўқ, кўрсатувини, ҳолатларини бадий раҳбари бизни, а? Хафа бўлиш йўқ, бадий раҳбари ҳисобланади. Тут сценарист, автор. Автор сценарист. Молодец. Қалайсиз, ока? Рахмат, қалай ўзингиз? Кофе ичасиз? Чой. Rad Production'ın yenge ofis konuları dahşatı. Ay ya, ay hay, mahvasa o zin. Uh, skriti kamera. Nablidenye. Hal, bu teçe şuna kadar yerleştiriyle ki Zak Production'ın ofisliğini böyle konuşlar gereğmez otobeyke. Ha, Bortalı? Mamaniya qo'llaring. Olay. Hozir olmayman. Qahramon parol qilardi, Mirza. Birinchi o'sha zak degan laganni ol. Voy, yangi reklamami? Surat? Sanjar Zak yenge bir reklama oldu mu? Bu, çündüm, çündüm. Orta ola. Kimde kim? Uzun mahsulotlarını reklama kılış gereği bulsa, uzun mahsulotlarını sota olmayotken bulsa, reklamı, tomollamı, kinyalı otken bulsa, benim malo şu rakamlaki murocat kılışı ile yukun, bizi buldan geçesilege yordam verin. Boshlaymiz, boshlaymiz. Hozir mana aktyorlarimiz mikrofonlarni joylashtirib olib, ha? Ko'rinmagan joyga. Ovozlar yaxshimi? Uzr qilmayap. Bor, bor. Qani? Bor, bor. Sizni ochingmi? Och, yaxshi. Zak Production'ni yangi shaxsiy ofisi odamlarni ko'rsatib turaman yoki bizani shunaqa konkurent deb his qiladigan production'chilar bor, mana shunday taklif bilan chiqiladi. Shundoq ham bizani İşçilerin teklifi bile aynı tuttu öyle. İşçilerimizden bilmiyor aynı kovattı. İşçilerin korsetmesi de beni korset ama. İkem sana korset miydin ama yok yani. Kankreditlerimiz torpa olmasın iş ki. Bu mantajörümüzden honası. Bantı iki de mantajörümüz var. Kimlerle ilgini etmeyeyim hemen. Kolimden yok da var. Kolimden. Korset olmayı da ağzına çıkamam. Çünkü bizden çıkıp gitti. Bizden hemen bir bürgen bağlı. Torpa olmakçı böyleydi. Bunu o zaman koklamaydı bu işi. Ne olur ekem bu? Çakırsa hem bar mıydı bana aktarınız? Haa, ben korsetsi böyle. Bana halal aradı bu etmene. Doğru, bir dakika et, ben de çok korunduk aması. Ne etsin? Hani biz hani, ben çıkıp gidip yürüyen barla çakır attı diye bilip bilmiyor. Şuna ben de mi? Bilip bilmiyor. Kireye mesela adamlar hem çakır attı yine. Bilmiyor de sen canım. Tüm, ben pavilonlu etnim hele yine indi. Haa, orta olalım. Bunu da tür beni. Orta olalım, bu pavilonumuz Super Doktor. Mirza, ke. Kee, şakırtlar atayım deme sana, koter lan, koy pavilonunu koy. Rosu kurarken dekorasyonun kanağı borusunu korsettiydi, koy pavilon kanağı borusunu. Doğru lan sakın mı? Hani şimdi süper doktor oldu bu. Şu korsatı keliyle mazaklısı. Uzunluğu, cüdeyen, kop yengiliğine. Bana doğru olmayan çakırsıyla bir şey, anca para da akşam kılışı getiriyor. Borasam doğru. Yok.
Yes comment degan YouTube loyihamiz bor. Bu yerda yana hali bir ikkita narsalar qo'yildi. Ha, dekoratsiya jarayoni. Men hatto mundoq panel, mundoq fon qo'ysam meni. Kiyinish xonasi. Bitta mana bitta bizani qanaqadir kiyinarimiz ham, kiyinamiz tushdi. Rekvizitni kiyinarimiz turadi. Ko'pini olib ketilindi, yuvgani tozalanib, oppoqini olib kelib qo'yiladi. Olib kelib, olib qo'yiladi. Mana Zak Production glavniysi ko'rsatorlik Otabek Mutalxo'jayev bilmaydi bu yerda. Hali bilmaydi. Bugun aytamiz mana shu. Yo, bugun aytmaymiz, finalda aytamiz. Finalda. Bugun bildirmaymiz. Keyin bila oladi ko'rsatuvdan keyin. Shunday qiladi, shunday qiladi hozirda. Ish bor. Productionlardan borasanmi? Yo'q. Bo'ldi. Mani hurmatimni qilmasan, mani medalimni hurmatimni qillaring. Mani 30 yillik deb berishgan menga. Mana shuni mani. Gap bo'lishi emas. Shaxsan o'zimniki. Shuni hurmatlaring. Qo'qmayman shuni men. Maqa chaqirdim. Laganlarni oldirtib tashadi. Men Zak Production bo'lib turdim. Bilmasin, bilmasin. Shu, shu, shu. Otabek hozir podpischiki 750 mingta adashmasin. 750 ming. Mana daryo galichka ham bor. Ana o'sha gifga litso bo'lib beramiz dek 8 mingga kelishdikda oxirida. 8 ming so'radi-da. Ana Sara bolaniki ham daryo 800 mingchami qancha? 20 tacha iPhone 13 olamdi. iPhone 13 Pro. 20 tasi nechta bo'lib o'tdi? 1 ming ni hisoblasa 30 ming bo'ldi, okey? 25 mingga mashinani tutyapman. 55 ming. 55. Bular bilan 8 mingga kelishdi. O'shanda qolganini san'atkorlar bilan va blogerlar bilan ishladim. Yana boshladim. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Tayyorgarliklar yaxshimi? Shu o'tirishlaringizga bitta chokodan bo'lsa, bitta choko kofedan, ha? Bo'larmi? Ha, bo'ldi. Chokoga kelib choko kofe ichmasak ketish uyat bo'ladi. Noto'g'ri. Хорошо. Хорошо дисмы? Как дела, хорошо. Часымы choko? Biz ichib ko'ramiz aka. Buning ichida vada yesdik deydi. Pulni bersiz bo'ldi. Oki ismingiz nima edi? Abduqodir. Abduqodir aka, bitta narsada shu backstage'dan ko'rib keldim shu choko shirinlik do'koniga deganlarga skidka yoki qanaqadir desert takoy kompliment bormi? Bor, bor. Bor, ana, o'rtoqlar, o'rtoqlar, mana, mana bunaqasi hali bo'lmagan, backstage'imizda bo'lmagan hali bunaqasi. Bemalol backstage'ni ko'rib keldim degan mijozlarga kompliment bor. Shunaqa bo'lib ketdimi yiblar? Endi kuchaytiramiz-da. Bu ham kichkina biznes bo'lib ketdi. Shunaqa biznesni qilmaymiz. Bu ham shunaqa bo'ladi. Assalomu alaykum aziz podpischiklarimiz. Sizlar uchun yangilik. Aynan sizlar uchun gift konkursi boshlayapmiz va bu gift konkursimizga ko'plab sovg'alar qo'yganmiz. Ya'ni 20 ta iPhone va bitta avtomashina. Shu sovg'alarga ega bo'lishni xohlasangiz, ertaga men shu akkauntimda yangi bir akkauntni atmetka qilaman va o'sha akkauntga podpiska tashab va konkursda ishtirok etishingiz mumkin bo'ladi. Hammalarga omad tilaymiz. We'll be right back.
Ha, Otabek'e kep ketti, o'xshat shakli. Otabek'e kep ketti, ishondilar. Ishondilar. Birinchi videoni qo'ydilar, endi o'rta bir hafta qiynaymiz. Otabek'e har kuni gif qo'yadilar, muxlislar. Muxlislar hammasi Instagram akkauntlarini agar kuzatib yurishsa, o'tganlar bo'lsa, agar ko'rishadi. Har kuni bitta video chiqadi endi bu yog'iga. Gif boshlanadi. Gif boshlandi. Aktyorlaringni qo'rqitib qo'ydim boshida. Aytdim, agar qara dedim. Bugun 3-chi kuni yurimiz Mamut dedim. Hamma ish tashladi dedim-da. Shunaqa. Agar o'xshamasa uraman ukam xab bo'lmaydi. Agar endi mashitga kelib o'sha tomonsang uramadi. Bo'ldi, endi aktyorlarimiz bu aktyorlarimizdan qutuldik. Endi boshqa aktyorlarimiz bor. Endi uni o'rta 6 kundan keyin. Bo'ldi. Final bo'ladi, ana o'shanda yomon qiziq bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi, boshlatdi va. Hola, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlar? Yig'ildinglarmi? Qanaqa nima deydi? Aktyorlar bilan gaplashayotganda kelib olaverar ekansan. Endi indamasa o'zing sekin borib ishni bitirib olsang-da, 5 sejda ishlasang, bitta olasan. Qo'y. Xullas. Keldinglar, endi bilinglar so'rayman. Yoqimli ishtaha. Ha, osh bermadimi ana bola? Ha? Ha? Emma. Ha, o'tirsin. Hamaydir. Abid qilmaganlar ham bor, ilinsang bo'lardi. Iltimos, yoqing. Kechirasizlar. Assalomu alaykum. Big stage. Bahor ketdi. Bahor, bahor. Hali fevral oyi bo'lsa ham qara. Bahor bo'lsa aytmoqchiman. Ha. 15 yil o'rtog'im sani to'g'ri. Ha, sen o'rtog'im sani, hazillashamiz, javoblar qilamiz. Sog'lig'ingga qara o'rtog'. Xo'p, kasal bo'lib qolma. Zo'rg'a kelyapman. Mazingmi o'rtog'? Kasal bo'lib qoldim. Xudo saqlasin, qo'y uni. Davlena bo'lib qolma. Ha, yo'q. Ichkarida nima davlena bo'ldi? Ha, yomoni bo'ldi. Az boshlandi, ko'rasan davlena yomon. Kelmagan hali? Yo'q, hali kelmagan, endi keladi. Davlena bo'ladi. Ha, komanda shotda, podgotovka zo'r. Zo'r tiningni 5 yilligiga yetishdi. Sani shaxsan tayinlab etishdi. Bu ikkinchida. Obязательно. Kastishim, gangster, babskistan chiqdi. Ikkalasini ol, birinchi yarimida gangster taqib yursan, yarimda. Boshida babskistan gangster, oxirroqda ikkasini yechib qo'yni ochib olasan. Banket, zo'rning 5 yilligi taklif qilibsan. Bo'ldi, rahmat. Xudo xolisi bor. Rahmat. Buni mana bunaqa babuchkasi bor, tagidan gaz chiqib turadi. O'shani taqib ol. Ikkitasi birdi. Nima vaqtdan? Olasan berib turishim mumkin, Dilshod senga. Ya, bu buni qo'yaver. Buni sen etdingmi? Nima? Yo'q, buni sen taklif qo'y. Mana ham aytdim. Buni sen chopotdi. Mana shunaqa bu. Chopotdi mana. Ey, o'rtog'im. Nima qo'yilgan? Hammasini yeb qo'yadi-yu. Gifga nima qo'ydinglar? 20 ta iPhone bilan. iPhone. Chetroq, chetroq turamiz. Assalomu alaykum, aka qanday? 4 soatlarda, aka. 4 soat, 40 yil kerak. Biz to'yga ketishimiz kerak, aka. O'shanga qarab qabul bo'lishib qolamiz-da. Aka, lekin o'tgan safar rosa mazamni qochirdilar, chunki gaplashmadim. Qara, gaplashadi. Zato bildimi, nima bo'yotganini, qanaqa bo'yotganini. Bildilar. To'g'ri narsa qiling, bo'ldi ham givi. Aniqini chiqib ketmasdi. Yo'q, chiqmaydi. 4 soat bor, aka, 4 soatdan keyin o'sha chinozga ketishimiz kerak. 4 soatsiz chiqmaydi. Yo'q, chiqmaydi. Bo'ldi-da, davom etar ekanmiz, ulgurar ekanmiz. Dilshod aktyorlarni chaqirib yubor, bo'ldi. 4 soatda chiqar ekan. Tezlashtirib yubor. Sen bilen ben korunamız, küçük yine basın bizi. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Kaleysiz.
Yaxshimisiz? Sizmisiz? Xafa bo'lishingizni ko'rib turasizmi? Ko'rib turamiz. Yoqadimi? Albatta. Nimaning uchun siz xafa bo'lishingizdan? Har xil hayotiy voqealar, saboq bo'ladi degan darslar, aktyorlar, mashhur insonlar, san'atkorlar masalan. O'sha maqsadimiz yomon emasligini bilasizmi, gramlingizni? Albatta. Aka ko'rib turing, Bekstage'da chiqasi YouTube'da. Hurmat qilamiz. Bu Otabek, mana keldi Otabek. Sog' bo'ling, mana vez, oke? Omad. Gap yo'q degan. Keyin mana siz bilan ko'rishtirdik ofisda. Aha. Bo'ldi shu, boshqa men bo'llar bilan mana shu ko'rishmagan. Pulchon, men sizni qo'lingizdan pul oldimmi? Mayli, pulingizni ham qilib beraman, menga bo'ldi. Menga kerak emas pul. Shu oxirgacha yetkizgin. Nima qilishing kerak? Berasan, tushundingmi? Sen tugatasan shuni. Tushundingmi? Nima qilishim kerak? Ketdik. Xos, xos, xos. Ketdik. Ketdik. Hamma. Uchamiz. Yine yaptın şovans. Kimin yürüyor? Doktor Doran. Yok bak. Ben gönderim mi? Daravan ne? Al yaptın şovans. Ben kredici bu musun? Ya sen gel mümkün. Biz Bekstage tükedi. Majdan joy tüketi şimdi Bekstage. İlacı üç kere alamayız. Bu da olmaz. Bu da kaldı. Hamma ge rahmet bolle. Biz hala güzel işi devam edeyim. Hala. Zorlar oldunda. Woo! Backstage! Ne tür bir şey?